Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun, hammani Alloh taolo xonadoniga xayru baraka bersin. Hop, navbatdagi velosipedimiz Hercules brendi ostida ishlab chiqarilgan, Germaniya davlatida ishlab chiqarilgan velosiped. Hercules o'tayam chiroyli, hamma detali немецкий, o'ziniki toza velosiped. Kimga qiziq bo'lsa shu velosiped, bizga murojaat qilinglar, 2 200 000 so'm puli. Mana detallarni bitta bitta tekshirib o'tamiz. Катушка larigacha original. Hop, 7 ta скорость li mana apparat, yangi velosiped. Багаж larigacha baquvvat ishlagan. Ikkitali стойка li багаж. Mana apparat holatlari. Mana Hercules deb yozilgan hamma joyi, klub kalitigacha bor, mana fara. Mina ham, Fillero ham original, o'ta ham original. Kimga shu velosipedimiz qiziq bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. Marg'ilon shaharida 95 lik 091 61 60 telefon raqamimiz. Olasiz, mazza qilib minib haydab yurasiz. Garantiyasi 3 yil. 3 yil oldi втулка siga beramiz. Original narsa, спица larigacha нержавейка, stoplarigacha o'ziniki. Oldi втулка, o'rta qismiga, apparat ichki qismiga 3 yil garantiya beramiz. Olasiz, mazza qilib minib, duo qilib yurasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.